Men hayotda hech kimni sotmadim. Olam nomardlarga to'lib ketdi. Qutulishni boshqa chorasi qolmadi. Tenga aytadigan gapim shuki, bir kun vaqt kelib, biz balki tirik bo'larmiz yoki bo'lmasmiz. Asl odamni sotqindan ajrata ol. Sotqinlik qilganni jazosini ber. Ammo dushmaning bo'lsa ham, u mard bo'lsa, uni sotma. Qo'lingdan kelsa, jazosini o'z qo'ling bilan ber. Ammo sotma.